Selamun aleyküm, kıllı reydoşlar. Kalesiyle çarçın yapsınlar. Ben hazır Xastıman Masjid var ki, Xastıman Belesli, Toshkent şehirdeki. Uşanın doğrusu deme. Bu tipte zor dükkan var. Bu bloggerlerin, yok ki blogger bu mahçı bloggerlerin arzusu. Bilseyle 2024 yıl bundan bu yağıge sizi biznesiz bozsa, yok ki kana kadar hizmetiz bozsa, ne kadar işiz bozsa, yok uziz blogger bölüşüz kere, yok ki kaysır bloggerge, yok ki kaysır SMM'çige, abizatilne işiz çöyede. Uşa payette silege, vab şey kereye böyle diye, maş dükkanı bitti kursu bu tüketeme. Ben uzun birinci madde anladım, dedi maş bloggerliğini işi başla atkenimde şu okeden, hani aldı. Optim olib kelishardi, Olix'lardan sotishardi. Olix'dan topib telefon qilib bitta mikrofon olganman. Orzuyimdi, professional birinchi marta mikrofon olganman. Mana bunaqasidan olganman. Mana shunaqasidan olganman. Voy, mazza qilgan mani. Undan oldin mana qanaqa arzonchi mikrofon ishlatardim. Buni endi bilib 100 mingdan boshlab 300 ming, 500 ming ketdi. Xullas. Mana shunaqadan boshlaganman, vashi mazza qilgan. Undan keyin yana boshqachasi chiqdi qaniydi. Mana bunaqa sensorli ekran bor-ku. O'shani oldim. Undan keyin mana shunaqasini oldim. Bundan oldingisi bor-ku, mana Saramonic mana ekranligi, sensorligida bu. Mana sizga og'zidan so'rayman. Ekranli. Xullas. Sizga ham obodo. Siz blogger bo'lsangiz yoki blogger tanishlaringiz bo'lsa yoki qanaqadir biznesingiz bo'lsa, obязательно shu do'konga men aniq bilaman, ishingiz tushadi. Bu da aynan nimadir bloggerlik qilmoqchi bo'lsangiz, hamma narsani professionali shotda Saramonic bilasizlarmi? Mikrofonlar bo'yicha, mana texnikalar bo'yicha dunyoda menimcha eng to'plardan bittasi, adashmasam, aka. Saramonic. Professional audio texnikada. Da, professional audio texnika. Bu da nimalar bor endi, aka? Bitta narnovosini bundan sal e'tibor etib bir narsa qo'yarsiz. Saramonic'ga hamma turdagi mikrofonlar bor. Aynan podkast uchun mo'ljallangan versiyalari. 2tali, 4tali versiyali mikrofonlar bor, bisprovodnoy. Podkast uchun mikserlar bor. Mikser ajoyib, ajoyib atamalar. Ziyan bu podkast qilib, bunda ofislar qilib, ko'pchilikni to'plab suhbatlar qilishimiz uchun mana shunaqa kerak bo'lar ekan. Tamam, gapiz bo'ldi. Tak, Saramonic'ga eng arzon versiyalari bor. Byudjeti pastroq bo'lganlar uchun. I professionalniroq eng oxirgi modellari Blinkmi U2 va D2 modellari shu hozir o'zingiz ishlatayotgan versiyadagi mikrofonlar. Hozir mana shundan ishlatyapman taxminan. Oxirgi bitta videoyimni mana shundan oldim. Undan oldin xuddi shuni mana bunaqa blokligini ishlatardik. Mana bu Islom mana shu bola olib yuradi. Ha, mazza qildik-a mana yangichasini olib. Bu vashi zo'r bo'ldi. Vashi qulay bo'ldi lekin. Qulaylik juda zo'r bo'ldi. Chunki mana bu narsani qayerga qo'yishni bilmay xit bo'lardim, to'g'risi o'zim. Ani tepasiga qo'yib qo'ysangiz, qo'lingiz tisi tushib ketib qolaveradi. Hozir simiga osilib qolaveradi. Hozir mana yangichasi mana zo'r bo'ldi. Telefonga tushib qolamiz. Xas bo'ldi. Bo'ldi. Shu bilan hammasi hal bo'ldi. Mana shu fikr tug'ilib qoldi, mana tayoqchada mikrofonni mana shunga tiqib olib, bozorlarda o't-bo'tda yurganimizda yoki syomka qilayotganda mana shunaqa barbar turib, aynan qoramizmi, kallaga kelib qoldi. Lekin bunaqa qilib yursa, nima deydi? Gapirayotgan odamni xijolat qilib qo'ysa kerak, mana balo muxbirmi bu, deb qanaqadir bosim bo'lib, bemalol gaplashib olmasa kerak. Shundoq gaplashgan ham yaxshi menimcha. Xullas ovozimizni tinuv yozishiga sabab yoki mana telefonni qistirib olib ushab yuradigan stabilizatsiyasi yaxshi bo'lishiga sabab mana shu do'kondan olingan narsalar. Sizlar ham obязательно men bilaman, ishingiz tushadi. O'shanga bitta ko'rib olinglar, tanishinglar bo'lsa, yoki biznesingiz bo'lsa, yoki xizmatingiz bo'lsa, SMM'ga ishingiz tushadi, o'sha paytda sotib olsanglar bo'ladi. Mikrofon necha xili bor dedingiz? Mikrofonni menimcha bir 30-40 xili bo'lsa kerak, aynan bisprovodnoylarni. Ikkigan xullas qilyapti. Undan keyin kameralar bor ekan. Stabilizatsiyalar bor ekan, stabilizatorlar. Shu telefon uchun mo'ljallangan yangi versiyalari, 360 gradusga olingan action kameralar. Ha, bunda ana actionda chishlab olib, bunda video olishyapti-ku, yaqinda bitta joyda ko'rdim ana. Hamma joyi ko'rsatdi. Suvlarga tushganda olishga, mana shu. Ha. Nasib qilsa shunaqa olishim. Action kamera, men GoPro buni bilasizlarmi? Ko'pchilik ani chet ellarda ani motosikllarni driftlar qilib bir narsalar qilib yuradiganlarda
tog'dan sakrib yeganlardan mana shunaqalarni ko'rganman. Suvni kechib olish uchun mo'ljallangandi. Ekshen videolarga. Xo'p, mikrofonlar xili stabilizatorlar. Shure kompaniyasini mikrofonlari ham bor, ammo legendarni SM7B podcast mikrofonlar. Oho. Stabilizatorlar. Stabilizator qo'yganlar. Bizda ham bor anaqa stabilizator aytgancha, Osmo 6 deganidan avvallik yaqinda. Kiman projektorlar? Na. O'zi video olish uchun eng birinchi narsa u sifatli ovozda mikrofon. Birinchi bo'lib. Da. Undan keyingisi uje yorug'lik. Yorug'lik kam bo'lsa, effekt video vizual xunuk chiqadi. Shuning uchun bizda anaqa assistentlar ham bor, vizualni to'g'rilash uchun. Mən də jənim kinolarını, bir nərsələrini alışadı. Qiyaş yarığını yönəltirib, mənim üçün yüzü yaratışıq bu nərsə. Bu 5 dəsi bittə variantı. En kodda xəcmdəyə. Xərqəl, tıllə rəngi. Tıllə rəngi yəm var əgən. Qatda yarığını yümşət bir yanı yəm var. Diffüzörü, mənim əşinsi. Salqın qılıbı, nə kursu bu? Ana, hazır həmə bloggerlə orqası xərqəl RGB rəngli bir oddiyo. Mənim əşin nərsəni işlətələtdi. Tur bir şey variantları. Onlarda palka variantları var. O başıdır. Qolingizni olib chiqdingiz-ku. Migalka qilib. Zo'r, men power banklarni ham shu xillari bor ekan. Mana nima qanaqa power bank menmi? Bu 220. 220 beradimi? Da. 600 vatt kuchlanishi bor. Yonkisi 180 mAh. Unga halogenlik televizor qo'yib o'rnatib ishlatsa ham bo'ladi. Yo'q-ku. Bu narsani chiqib ketdi. İki oldu tamamda displeyi var. Şu displeyi bu içe kança vaxt şu ulegen kurulmayızı kursa tutturat. Displeyi var yoksa. Da. Şöyle boylarsan ulegen izden ki pası da vaxtını kursat. Ben şimdi çok tokiye oldu. İki kana kadar vaxt işle beri oluydu. Şunu yapacağını yedi. Bası uski iken zor egen. Bana mamanın sını karıyla bana çayla gen mayafkale çıkkandı şunu ovalıp kompyuter, noutbuk, telefon mana kichkina hali dini ichana qo'yib qo'yib ishlatib yurishgan rasmini qo'yib qo'yishibdi. Zo'r, xullas, sizlarga zo'r ma'lumot. Mana bunaqa kompakt nasisheni ham bor. Hozir zaryadkasi bor. Bu ko'zimni qo'rqib qo'ymaydi. Qo'rqib qo'yishi mumkin-da. Yoqdingizmi? Ha, yoqildi, hozir. To'xtang, to'xtang. Ha, sekin yonadim. Voy, bu. Chuk. Temperaturasini ham o'zgartirsa bo'ladi. Rangini. Ha. Ha, mana. Cho'pli bot. Cho'pli xolodni. Kuchlanishi 100 vatt-da. Qarang, zo'r narsalar chiqib ketgan-a. Hozirga mobilogra, videograflar uchun, content makerlar uchun hamma narsa bor. Fototexnikalar. Zo'r. Mana shu do'konni bilib oldinglar, nomerlarni qoldirdim. Adreslarini tushuntirdim. Xastimon masjid bor-ku, o'shani ro'parasida, to'g'risida. Bunaqa lampalarni xillari, mikrofon, projektor, kameralar, bunaqa action kameralar. Nima bo'lsa, hammasi shu yerda bor. Birinchi qo'l eng qizig'i, men aytaman, birinchi bo'lib eng arzon joyi rosa qidirganman-da, birinchi mikrofon olayotganimda. Shu okani, bularni aytdi, okalari bor. Xo'jayin o'zlari kela olmadilar. O'shalarni zo'rg'a topib, arzonini topib olganman. Mən şi mikrofonla, ondan ki, buna qaldım, buna qaldım, yəni stabilizator aldım. Xullas, texnikələri mən fəqat şuddan olam. Otdum gəyəm bəyərəmiz ki, otdum gəyəm səhqətəmiz. Otdum işləmək ki, bu gələgə. Otdum, birinci qol bələ. Ki, işanç məsələsində yəm, həmmə saramonik məxsulatlar ki, kil gərəntə verilədi. Uzbekistanın ofisialini distribütör bu gənimiz üçün, saramonik kampaniyası. Yaxşı etdiniz. Yəni nəmələ var, mənşə məlumatlarını mən qarayım, bilməsək əmə. Yəni də qob klientlərini sual toqdırıb qalədi, işanç məsələsidir. Şunə üçün, beymala, saramonik lüboy məhsulatını xarit qılış ilə mümkün, 2 il qərənçəsini aləsli. Şu əgər 2 il davamıdır, ənə qədər momma bəlsə, beymala kilib yengisi yalışdırışıyız mümkün. Servis xizmətlərimiz əm var. Zor, nartun nə kərədiydi? Mən dirjətlərini qorvasıdılam. Ştətiflərini. Mən dəyəm var bunaqa, bunu adlı rəqına gənədim. Təxminən, bundan sən kiçikini gənmə. Bunu aldın işlətə aldım, bəzi bir cəyləgə.
Xullas mana shunaqa kontaktligi bor, adresligini bildinglar. Mana shunaqa texnikalar kerak bo'lsa, blogerlarga orzusi deydi-yu, muxbirlar, blogerlar, yana qanaqa soha deyla oladi, SMMchilar. Hozir hamma o'zini narsa sotmoqchi bo'lsa, mediaga chiqishga harakat qilyapti-yu. Masalan, siz ham. Avto tuning bo'yicha. Shu kontent qilish uchun o'zining narsasini, mahsulotini sotish uchun odamlar Instagramda, YouTubeda kontent qotdi-da va o'sha kontentida sifatli bo'lishi uchun shu texnikalarni ishlatishadi. Navqatgina bloger, mobilograf, вообще o'zini biznesini mediaga olib chiqqan odamlar shu narsalar kerak bo'ladi. Da, boshida aytdim, siz agar biznesingiz bo'lsa yoki xizmatingiz bo'lsa, obязательно yo o'zingiz bloger bo'lishingiz kerak yoki o'zingiz bo'la olmasangiz, qaysidir blogerga ishingiz tushib reklama qildirishingiz kerak. Shu bundan buyog'iga. Hamma chunki internetda ko'rib olyapti. Birinchi internetda ko'radi, qanaqa ekan, nima ekan deydi. Keyin yoqsa o'sha yerga borib oladi. Yoki internet bo'lmasa, qatta sizning mahsulotingiz yoki qanaqa qatta sizning xizmatingiz borligini, nima xizmatingiz borligini hech kim bilmaydi. Shu hozir sizni tanitadi, biznesingizni rivojlantiradi. To'g'ri aytaman? To'g'ri. Xuddi xullas shunaqa. Mayli, yana bundan ham zo'r joylarni ko'rsatishga harakat qilaman. Endi o'zim sevib oladigan do'konlik uchun sizlarga ham ulashgim keldi shu narsani. O'shanga qoldirdim hamma ma'lumotlarni. Sog' bo'linglar, g'ildiray do'stlar, aytgancha like izlardan chiqmasin, comment bilan.